To'g'ri yo'lda sudralib yursang ham, harom yo'lda chop ketayotganlardan uzoqqa borasan. Harom yo'lda chop ketayotganlardan uzoqqa borasan. Choy choy. Assalomu alaykum akalar, ukalar, do'stlar, musofirda yurgan aka ukalar, parvoz aka ukalar, hammangiz sog' salomatmisiz? Bugun Xonqadan o'zlarimizdan mehmonimiz bor. Rahim aka, salomlashib. Yine Ferhat canlı geldi tukum alış için. Ferhatların canlı işlerine ruh. Eli gözü dert görmesin, tapkalları yaşın, toylara buyursun. Ne diyeyim yine? Şu işler bir işler rivacı oluversin. Shu ekitgan tuxumlaringizdan siz ham barakat topingda, baraka ko'ring, chin yurakdan berdim inan 18 gektar bir de 3 tane 1 2 3 Dağdan 3 tane, Çubat'la 7 tane ettim. Oldu. 6 tuxum zapas etkensiz, to'g'rimi? Oldu. Aka ukalar, endi tuxum so'raydigan odamlar o'zi bir ikkisi tug'ib turibdi-da, hamma tovuq ham yotib yotib qoldi, kul bo'lib. Bir oylik jo'jalar bormayski, aloqa chiqsangizlar, bu iyul oyi ochiq. Xudo xohlasa, bir oylik jo'jalar bor, Nodonchidan bor, keyin Chubatudan bor. Endi ko'p odam hanjar so'raydi, hanjar yo'q. 18 taliklar bor. Tuxumlar bor 18. Ana shu telefonni pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Iltimos qilamiz, shu bezovta, ya'ni bema'ni odamlar ham urib telefon etadi-ku. Bir ikki kelsa urib, bema'ni odamlar shu bezovta etmanglar. Hammangizni, hammamizni ham oilamiz bor. Xudo xohlasa. Ya Rahim aka, Xudo xohlasa Oldu. 7 tuxum avvalambor eson omon ochib chiqsin. Endi bu iste'dod qiyin hamda, bu to'g'risi. Chempion bo'lsin kamida. Xudo xohlasa bekorchilarni tashlab berib turasiz. Xudo xohlasa rahmatini aytasiz. Og'a odamlar aytib turibdi rahmatini. Xudo. Aka ukalar, sog' salomat bo'lasiz. Ko'rishguncha.